Mamlakat iqtisodiyoti va aholi bandligida sanoat juda katta o'rin tutadi. Bu sohaga zarur sharoit yaratish maqsadida hududlarda erkin iqtisodiy zona va kichik sanoat zonalari tashkil qilinib, ularning infratuzilmasi uchun investitsiyalar yo'naltirilyapti. Birgina Buxoro viloyatida so'nggi 5 yilda sanoat sohasida olib borilgan islohotlar natijasida ishlab chiqarish 4 barobarga oshdi. Mahsulotlar eksporti 2017-yilga nisbatan 5 barobarga o'sdi. Ayniqsa mebel sozlik sohasi viloyatning driver tarmoqlaridan biriga aylandi. Buxoro viloyatida mebel sozlik tarmog'iga ilg'or ilmiy texnika va innovatsiyalarni joriy etish orqali ishlab chiqarilayotgan mebel mahsulotlari raqobatbardoshligini oshirish va turlarini ko'paytirish, shuningdek, aholini arzon va sifatli mebel mahsulotlari bilan ta'minlash borasidagi ishlar bugun yuqori samara bera boshladi. Misol uchun, 2023-yil viloyatda faoliyat ko'rsatayotgan 229 ta mebel sozlik korxonalari tomonidan 224 unda 7 milliard so'mlik mebel mahsulotlari ishlab chiqarildi. Bugungi kunda mazkur korxonalarda 700 dan ortiq fuqarolarning doimiy ish bilan bandligi ta'minlangan. Buxoro shahridagi tadbirkorga kichik sanoat zonasidan yer maydoni ajratilishi, texnikalar sotib olish va yurtimizga olib kelishda imtiyozlarning taqdim qilinishi korxona faoliyatini kengaytirishga asos bo'ldi. Jamiyatda bugungi kunda to'liq nemis texnologiyalari bilan mahsulot ishlab chiqarilib, yurtimizning barcha hududlariga yetkazib berilmoqda. Hozirga qadar 40 nafar ishchilar ish bilan ta'minlangan. Germaniya texnologiyalari bo'yicha ish yuritamiz. O'tgan yili 4 milliard so'mga yaqin mebel mahsulotlarini ishlab chiqardik. Hozirda yangi texnologiyalarni olib kelishni, faoliyatlarni kengaytirishni maqsad qilib qo'yganmiz. Yana bir ma'lumot, 2023-yilda Buxorodagi mebel sozlikka ixtisoslashgan korxonalar tomonidan 1 million dollarlik mebel mahsulotlari eksport amalga oshirdi. Yuqorida aytilganidek, endilikda faqat zamonaviy texnologiyalarni jalb qilish emas, balki xalqaro maydonda o'z brendiga, salohiyatiga ega kompaniyalar bilan hamkorlik aloqalari ham bunda bosh mezon vazifasini o'tadi. Soha ilmini chuqur o'zlashtirgan, doimiy izlanishda bo'lgan buxorolik mebel sozlar ayni paytda eng bejirim mahsulotlarni o'zimizda tayyorlashmoqda. Uchkardish mebel ishlab chiqarish fabrikasi 2005-yilda tashkil topgan. Bugungi kunda 40 nafar xodimlar faoliyat olib boryapti. Korxonamizning yillik aylanmasi 5 milliard so'mdan yuqori. Hozir yana faoliyatni kengaytirish bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Buxoro viloyatida mazkur sohani yanada rivojlantirish maqsadida 2023-yilda hududiy investitsiya va qo'shimcha dasturlar doirasida umumiy qiymati 19.7 milliard so'mlik 12 yangi loyihalar amalga oshirilib, buning natijasida 60 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. Shu vaqtga qadar 3-4 ta ishchi bilan faoliyat yuritib kelayotgan Sarbon Baraka mas'uliyat cheklangan jamiyat ham Buxoro shahrida kichik sanoat zonasidan nol qiymatda yangi bino ajratilgandan so'ng faoliyat ko'lamini oshirdi. Yangi loyiha ortidan qo'shimcha ishchi o'rinlari yaratildi. Buyurtmalar anchagina ko'paydi. Bizda 305 nafar ish xodimimiz bor. Prezidentimiz tashabbuslari bo'yicha yana ishchi o'rnini ko'paytirmoqchimiz. Xudo xohlasa 50 kishiga yaratamiz. O'tgan yil 5 milliard so'mga yaqin mahsulot ishlab chiqargan edik. Shu yilga yana uni takomillashtirib ko'paytirish rejasi bor. Bugun aholining turmush farovonligi kun sayin ortib bormoqda. Tabiiyki, Buxoroda bugun jadal sur'atlarda davom etayotgan jarayonlar tarmoqning yanada rivojlanishi uchun bosh mezon vazifasini o'tashi aniq.